lavhamızda sizlerge zeytun daraxtini ekish jarayonidan video lavha ko'rsatmoqchimiz. Mana bu ko'rib turganlaringiz zeytun daraxti. İtalya'dan keltirilgan. Bular hosilga kirgan meyvalarni olganmiz. Mana buni oldida ham alohida yana zeytunga joy qoldirib qo'ydik. Shuni mana mana shu yuzaga hozir ekamiz. Mana bu ko'rib turganlaringiz zeytun daraxtimizni ko'chatdi mana. Bo'yda turibdi mana 10 litrlik garshokda turibdi. Mana u bu ham meva bergan. Mana mevalarni oldik, qolgan qutilari mana. Buni endi mana shu ekamiz. Mana joyni ko'ryapsizlar, hovlini ichida. Yoz oylarida mana quyosh nuri 70-80% tushadi deydi. Ya'ni ertalabdan to soat 3-4 largacha ularga quyosh nuri tushadi. Suvni yaxshi ko'radi. Mana mana shu yuzaga hozir biz zeytun ko'chatini ekamiz mana. Kovlashni boshlaymiz. Bu mana shu garshokni razmeridan bir 1.5-2 barobar kattaroq darajada kovlaymiz buni abyomini va ekishni ko'rsatamiz. Mana azizlar, zaytunimizni ekish uchun tayyorlangan chuqurimiz tayyor bo'ldi. Mana chuqurimizni chuqurli mana uzunligi mana shuncha o'lchamda bo'lyapti mana. 60 santimetrcha o'lchamda zaytunimizniki mana 40 santimetr. Mana endi bunga maxsus tayyorlangan ozuqamizdan solamiz. Ya'ni substrat tarkibida chirigan go'ng, toza daryo qumi va mana uni tuproqimizdan aralashtirishimiz mumkin mana. O'zimizga kerakini. Endi buni mana bismillahirrohmanirrohim tuvidan chiqaramiz sekin astalik bilan. Mana ko'ryapsizlar, o'zi tomirlar qiynalib qo'ygan. Mana qo'yib biroz bo'yi pastroq ekan. Yana chuqurimizga substratimizni solamiz. Markazga ekiladi bu. Bu chekkaga ham tushib qolmasligi kerak. Mana azizlar. Mana ko'chatimizni hamma tomondan ko'rinishlar. Mana buni atroflariga substratimizdan tashlab chiqamiz mana. Ana buni endi presslab chiqamiz mana atroflarini. Yaxshilab. Xudo xolasa ko'chatimiz mana tayyor bo'ldi. Endi bunga mana ozuqamizdan quyishimiz mumkin mana maxsus tayyorlangan ozuqamiz. Ya'ni gummi aralashmasi. Bismillahirrohmanirrohim. Endi quyib chiqamiz. Bu zaytunimizdan hosilga kirgan meva bergan zaytunimiz sorti Aleya Yevropa. Azizlar, bugungi videodan hamiz shu. Kimga ishonchli zaytun ko'chatlaridan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida. Juda ko'p noyob sort mevalarimiz bor, sitruslarimiz turlaridan bor. Ularni ko'chatlaridan, mevalaridan doim chiqaramiz. Shu bilan bir qatorda agrotexnikalarini ham bularni o'rgatib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.
Sağ olun, iyiler.